Muhammad Yusuf ona, sen borsanki uyim nurlidir. Sen kulsang dilim ham go'yo guldir. Qo'llaring mehnatdan tolgan bo'lsa-da, yuraging mehrga to'lgan bo'lsa-da, tunlar bidor bo'lib asrading meni. Orzular qo'yding sen bag'rimga ona, sening duolaring yo'limni yoritar, qalbimga ishonch va sabr uyg'otar. Ayolni yurakdan seving, ardoqlang. Avaylang ko'zingiz gavhari kabi, parvarish qilsangiz nozik gul misol, hamisha yashnaydi bahor singari. Mehringiz ayamang, ko'kka ko'taring, baxtdan sarmast bo'lib aylansin boshi, sira ham qalbiga bermangiz ozor, yuzlarini yuvmasin achchiq ko'z yoshi. Hayot kitobimni bexos varaqlab, men o'tgan umrga achinmay qo'ydim, tabassum o'rnida kuldim charaqlab, suyish kerak bo'lsa telbacha suydim, kiyganim ipakmi chitmi yokim xob, yurak boyligidan qilmabman parvo, meni og'ushlagan hayot naq oftob, yangi qo'shiq talab unda har sabah. Men o'tgan umrga achinmay qo'ydim, hech kimda ko'rmayin umrimga o'xshash, suydim, erkalandim, ayrildim, kuydim, hayot nima bildim, shuda bir yashash. Husnu malohatning tengsiz timsoli, farzandin baxtini ko'rish kamoli, farishtaga qiyos oydek jamoli, sen mukarram muqaddas o'zbek ayoli, sen uchun farzanding baxtli bo'lsa bas, o'tkinchi dunyoni qilmaysan havas, kiygan har bir libosing malaklarga xos, muqaddas